umrada umragacha bo'lgan gunohlar kechiriladi. Umradan umragacha bo'lgan gunohlar kechiriladi. U banda bilan bandaning aloqasidan tashqari. Mana buni farqi shunda. Mana Arofatda turishdi, ajr savobi shu. Buni tushunib yetib, osha Allohdan astoydil so'rab, g'animat bilib, telefonlarni o'chirib yoki boshqalarni yig'ishtirib ishda turib, peshin namozi kirishligi bilan, peshin namozi bilan asr namozini jamlab o'qilinadi va faqatgina turib so'rab qolaylik. G'animat. Hali aytganimizdek, yer yuzi 1560 km tezlik bilan o'zini o'qini atrofida aylanyapti. Kun o'tyapti. Ketaveradi, siz uxlasangiz ham, o'tirsangiz to'xtab qolmaydi. Yoki yursangiz tezroq yur, tezroq ketishingiz mumkin xolos. مشعلون في الوفا كان في عطفه مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعلون